Assalomu alaykum, Asfa Parfum brendini mijozlari. Biz Qarshi shahriga atir, Asfa Mystic atirini yubormoqdamiz. Qarshi shahriga hozir доставка chiqarib yuboramiz. Ozgina shamol bo'lib turib, to'g'ri va bilet raqamlarini ham berib yubormoqdamiz. Xabarlaringiz bor, 140 dona sovrindan qo'yilgan, 2 donasi avtomobil shulardan. Bir donasi mana Lacetti avtomobili sizniki bo'lishi mumkin. Bizni Asfa brendimiz atirlardan xarid qilsangiz, o'yin ishtirokchisiga aylanasiz va sizlarga ham mana shunaqangi bilet raqamlar yuboramiz va o'yinimiz ishtirokchisiga aylanasizlar. Va 138 donasi pul sovrinlari 20 million, 10 million, 5 million, 1 million va 500 ming so'mliklar va O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Va layk, kommentariy va подписка uchun ham 1 million so'm qo'yilgan va yaqinlarga ham jo'natib qo'yamiz va o'z do'stlarimizni kommentariyda belgilab ketamiz. Mana shu avtomobil aynan sizlarniki bo'lishi mumkin va kimga qanaqa shunaqangi atirlar kerak bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini yozib qoldiringizlar, to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz atirlarimiz haqida va sovg'alarimiz haqida.